Shuncha. Ha, eng zo'ri 50 bo'ldimi bugun? Значит, bugun ko'p kirganda arzon bo'libdi da. Kilo barqash, kilo barqash топ 50 savdo ekan. Farq. Buni kilo so'radimi? 8,5 kilo 8 ming bir. Kilo 8 ming kadar. Mana ila 18,600 so'm. 600. Buqani gapir. 25 nechi qildi bozor? 22 qildi. 25 zo'r mana. 22 zo'r. Kilo barkash ham so'radimi? 50 dan qildi. 51 so'm. Kilo barkash. 14 qildi. Cho'rda. Cho'rda. Boshladi. 8,5 gapiryapti. Ha, kilo barkash, ha? Kilo yarim. Kilo 8 nим savdo shida. Bu yoqda do'stlar, seta yajoy savdo shidaga boradi. Kilo 8 ning savdo shida. Harbiy. Mayli. Nami diagazor savdo shidaga. 14,5 deyapsanmi? Nechi so'radi bozor? 13,5, 14, 13,5, 14 aniqlikadagi bo'ladi. Bu qachon bolasi? Sallash bu qachon bo'ladi? Ha, polvon? 16? Ha, 18. 18 zo'r. Bu qachonmi bu? Bolasi? 10 mi? Buni yoshlik. Nechi qildi palon buni? Nechi qildi? 16 ming. 16 zo'r qildi. Bu salash zo'r bo'ladi. Salash 10 neki zo'r. Yo'q. Понятно. Voy, bu qandaysiz, zo'rsizmi? Ular qachon bilan ular? Uloqni, bormi uloq? Yaqin bormi shu haqda? Shu haqda bor. 3200 dan olgansiz, ha?